Har doim musofir erkaklar uchun she'r o'qibmiz-u, lekin musofir ayollar uchun hech o'qimagan ekanmiz. Musofirda yurgan opa-singillarimiz bormi? Eshitinglar, bu sizlar uchun. Dunyoning tashvishin yelkaga ortib, yozni yoz demay qishda sovqotib, qiynalib o'zingni har yonga otib, erkakday ishlagan musofir singlim. Chetga chiqsang, eh, noming yomon bo'ldimi? Ayol qadri shunchalik arzon bo'ldimi? Seni kamsitganlar ko'ngli to'ldimi? Berkinib yig'lagan musofir singlim. Ba'zan och qolib, goh qotgan non tishlab, joningdan o'tganda ko'zingni yoshlab, oyliging yetmasa boshingni qashlab, qiynalib ketdingga, musofir singlim. Yurtingda erkaklar bari o'ldimi? Ozgina oyliging darmon bo'ldimi? Musofirda yosh umring xazon bo'ldimi? Xo'rsinib yig'lama, bechora.